Vaksina naslini qirqadimi? Assalomu alaykum, hurmatli tomoshabinlar. Agarda kanalimizga birinchi marotaba bo'lib turgan bo'lsangiz, kanalimizga obuna bo'ling. Xabarlarimizdan birinchilardan bo'lib xabardor bo'lishni istasangiz, video ostida bir dona like tugmasini bosib, videoni tarqatib berasiz degan umiddamiz. Vaksina olgan ayollar 3 yilgacha farzand ko'rolmasligi haqidagi ma'lumot rostmi? AUKada o'tkazilgan matbuot anjumanida innovatsion rivojlantirish vaziri Ibrohim Abdurahmonov hamda vazir o'rinbosari Shahlo Turdiqulovaning aytishicha, vaksina qabul qilish insonning farzand ko'rish qobiliyatiga umuman ta'sir qilmaydi. Bugungi kunda koronavirusga emlangan va farzandli bo'lgan ayollar bor va ularning ahvoli muntazam nazorat qilinmoqda. Dastlabki emlash bosqichidan buyon 7-8 oy o'tdi va shu davr mobaynida bironta ayolda nojiya ta'sir ko'rsatmagan. Eng muhimi ularning vaksina olgani homilador bo'lishiga hech qanday to'sqinlik ko'rsatmagan deyiladi xabarda. Hurmatli tomoshabinlar, biz sizlarga shunchaki yangiliklarni ulashamiz. Bu uchun kanal ma'muriyati va adminlarini haqoratlash shart emas. Keyingi xabarlarda ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling.